Agar siz interyer dizayner, granit tosh va kafel ustasi bo'lsangiz yoki nozik didli eksklyuziv tanlovlik mijoz bo'lsangiz, bu videoga diqqat qiling. O'zbekistonda sanoqli hisoblangan Veterjet uskunasi. Bu uskuna istalgan turdagi dekorativ yuzalar, tabiiy granit toshlar, sun'iy granitlar, travertin toshlar, kafellar va qattiq materiallarni 8 sm qalinlikda istalgan turdagi naqshlar, gullar va figuralarni kesib bera oladi. Hozirgi kunda ommalashib borayotgan zamonaviy ko'rinishdagi osma rakvinalar va unvanliklarni istalgan ko'rinishdagi tabiiy va sun'iy granitlardan siz xohlaganingizdek yasab bera olamiz. Ushbu ko'rinishdagi nafis bezaklar har qanday insonni o'ziga tortadi. Bu pano gullarimizni sizning didingizga mos keladigan istalgan rangda, istalgan hajmda, istalgan bezaklaringizda tayyorlab beramiz.